Fond forum ayollar kengashi respublika jamoat birlashmasi hayot uchun ko'krak bez saratoni milliy uyushmasi tomonidan har yili an'anaviy tarzda o'tkazib kelinadigan hayot uchun xayriya forum marafoni joriy yilning 18-aprelga qadar respublikamizning barcha viloyatlari bo'ylab quloch yozadi va uning ilk bosqichi Toshkent viloyatining Olmaliq shahrida bo'lib o'tdi. Erta tongda metallurg madaniyat markazi atrofida yig'ilgan 7000 nafardan ortiq Olmaliq shahri aholisini bir maqsad birlashtirdi. U ham bo'lsa bir necha daqiqalardan so'ng hayot uchun yuguramiz. Ko'krak bez saratoni bilan xastalangan ayollarni qo'llab-quvvatlash maqsadida tashkil etilgan marafonda ishtirokchilar 3 kilometr masofani bosib o'tdilar. Maraga birinchilardan bo'lib yetib kelganlar hayot uchun ko'krak bez saratoni milliy uyushmasi va hamkor tashkilotlar tomonidan taqdim etilgan esdalik sovg'alar bilan taqdirlandilar. Bugungi marafonga qatnashganimdan juda ham xursandman. Bunaqa marafon bizning Olmaliqimizda 2 yil oldin o'tkazilgandi. Unda ham yugurib 2-chi o'rinni olgandim. Bugun juda ham xursandman, birinchi bo'lib yetib keldim. Shunchalik ahamiyat berib, birinchi shu ko'krak saratoniga qarshi tadbirni Olmaliq shahrimizda o'tkazyapman. Buning uchun Fond forumga, Hayot uchun milliy uyushmasiga katta minnatdorchilik bildiramiz. Aytish kerakki, o'tgan 3 yil mobaynida unda 100 mingdan ortiq kishi ishtirok etdi. Marafondan tushgan mablag' ko'krak bez saratoni bilan bog'liq muammolarni hal etish, jumladan, respublikamiz bo'ylab ayollarni bepul tibbiy tekshiruvdan o'tkazish, kasallikni davolash uchun zarur dori vositalarini xarid qilish ishlariga sarflanadi. Ko'tarinki kayfiyatda davom etgan tadbir estradamiz yulduzlari ijrosidagi kuy qo'shiqlarga ulanib ketdi. Toshkent viloyatida bo'lib o'tgan Hayot uchun forum marafoni haqidagi batafsil ma'lumotlarni keyingi dasturlarimizda kuzatib boring.